assalomu alaykum joriy yilning 23-25 yanvar kunlari o'zbekiston prezidenti xitoy raisi sin Jinpingning taklifiga binoan ushbu mamlakatga rasmiy tashrif buyuradilar biz bugun ikki davlat o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarni tahlil qilgani gaplashgani prezident huzuridagi strategik islohotlar agentligini direktorining birinchi o'rinbosari abdulla abduqodirov bilan suhbatlashamiz abdulla assalomu alaykum Va alaykum assalom avvalo taklifni qabul qilib rozi bo'lganingiz uchun katta rahmat sizga rahmat kelganingiz uchun keling suhbatimizni bunday savoldan boshlasakda oldingi yil ham o'zbekiston prezidenti bir necha bor xitoyga tashrif buyurgan edi bu galgi tashrif o'tgan galgi tashriflardan nimasi bilan ajralib turadi men avvalambor suhbatimizni samarqanddagi bo'lgan uchrashuvdan boshlagan bo'lardim esingizda bo'lsa samarqanddagi hamkorlik tashkiloti bilan bo'lgan uchrashuv doirasida bizni prezidentimiz si uh, rais janoblari bilan uchrashgandilar va wa o'sha vaqtda o'n besh milliardlik umumiy investitsiyalar va kreditlar doirasida uh, shartnomalarga qo'l qo'yilgan edi uh o'n -huh. besh milliard lekin bugungi kunga kelib uh, xitoy xalq respublikasi bilan o'zbekiston tomonidan kumulyativ amalga oshirilgan investitsiyalar hajmi besh milliardga bormaydi uh -huh. ya'ni biz juda ham katta ishlarni mo'ljallaganmiz katta maqsadlarni oldimizga qo'yganmiz deklaratsiya qilganmiz lekin mm -hmm. hali bu yo'lni bosib o'tishga ancha e, hali imkoniyatlarimiz bor potensialimiz bor va bu yo'lni e, e, sobit qadamlik bo'lmasa bosib o'tishni ham o'zi emas endi bu birinchi savolingizga javob ya'ni qiladigan ishlarimiz hali juda ham ko'p ikkinchi e, narsani inobatga oladigan bo'lsak o'sha oxirgi uchrashuvlardan keyin e, dunyoda voqelik juda ham keskin o'zgarib ketdi prezidentimiz bir necha marta ta'kidlab aytganidek keskinlik borgan sari ortib boryapti mana oxirgi voqealardan gapiradigan bo'lsak yaqin sharqdagi isroil va falastin o'rtasidagi urush urush holati bu to'g'risini aytganda haligi esinglarda bo'lsa amerikadagi ikkita katta bir binoni portlatilganda undan keyin o'n birinchi sentyabr voqealari o'n birinci sentyabr bu dunyo butunlay teskari o'zgargan edi o'zbekiston mashtabida to'qson to'qqizinchi yil o'n oltinchi fevral voqealaridan keyin butun dunyo o'zgarib ketgan bizni dunyomiz o'zgargandi xuddi shunga o'xshab dunyoda yettinchi oktyabrdan keyin bu dunyo boshqacha bo'ladi hamma hmm. narsa o'zgarib ketadi chunki ilgari aytaylik bosilib turgan tangliklar bugungi kunda yuzaga chiqib turli mamlakatlar birinchi o'rinni egallash boshlaydi va ilgaridan bir lider bo'lib kelgan mamlakatlarni tazyiqi ularni imkoniyatlari borgan sari torayib boradi shu e, realliklardan voqelikdan kelib chiqqan holda bu masalalarni muhokama qilish albatta dunyoni iqtisodiyoti ikkinchi darajada bo'lgan mamlakat lideri bilan juda ham muhim ahamiyatga ega va uchinchi muhim tomoni shu yerdaki prezidentimiz doim markaziy osiyodagi barqarorlikni ta'minlashning eng asosiy yo'nalishlaridan biri xitoy xalq respublikasi bilan hamkorlik deb bi aytib o'tgan va bu yerda albatta e'tibor berishimiz kerak markaziy osiyo deb gapirilyapti faqat o'zbekiston emas chunki uh o'zbekiston hozirgi voqelikda o'zini uh, siyosiy iqtisodiy uh, samaradorligini samara yoki suverenitetini bir o'zi saqlab olmaydi agar o'rta osiyo xalqlari bilan birlashuv bo'lmasa integratsiya bo'lmasa integratsiya bo'lmasa va kooperatsiya bo'lmasa albatta mana shu hamkorlikda har ikki tomon ham albatta har davlat o'zini manfaatini izlaydi birinchi galda o'zbekistonni xitoyda qanday manfaatlari bor va xitoyni o'zbekistonda qanday manfaatlari mavjud endi katta davlatlar bilan kichik davlatlarni o'zaro manfaatlari to'g'risida gaplashish ancha og'ir bo'ladi chunki biz xitoyni tashqi iqtisodiy faoliyatida tutgan vaznimiz nol bir foizga ham yetib bormaydi mm -hmm. demakki biz xitoy nuqtai nazaridan tashqi iqtisodiy partner sifatida mikroskopik ahamiyatga ega bo'lgan davlatmiz lekin mm -hmm. geografik joylashuvimiz va o'zbekiston xalqini nufuzi markaziy osiyoda tutgan o'rniga e'tibor beradigan bo'lsak xitoy uchun bu juda ham muhim ahamiyatga ega birinchi masala ikkinchi masala bugungi kunda xitoy xalq respublikasi turkmanistondan yiliga o'n yetti o'n sakkiz milliard kubga yaqin gazni sotib olyapti va bu gaz o'zbekiston hududidan o'tadi to'rtta gaz quvurlari bor to'rtta liniya bor quvurlari mana shu quvurlar o'zbekistondan o'tiladi va demakki o'zbekistondagi iqtisodiy siyosiy stabillik xitoy xalq respublikasi uchun qandaydir ahamiyatga ega uchinchi <coughs> uh, tomonni oladigan bo'lsak albatta haligi markaziy osiyo xalqlari islom diniga demak monand bo'lgani uchun bu yerdagi siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy stabillik xitoy xalq respublikasi juda ham muhim chunki u yerda shingjon xalqini rolini inobatga olgan holda va bu xalqlar o'rtasidagi tarixiy aloqalar juda ham kuchli bo'lgani diniy tarixiy milliy ya'ni til birligi bu bular hammasi albatta katta rol o'ynaydi va albatta o'rta osiyo xalqlari orasida o'zbekistonning tutayotgan mavqei ya'ni shu boyagi aytganimizdek markaziy osiyoda umumiy kooperatsiya umumiy umumiym bashariy qadriyatlarni oldinga surayotgani xitoy xalq respublikasi uchun juda bir ahamiyatli bir fakt fakt'ib hisoblanadi endi bu xitoy xalq respublikasini o'zbekistonga nisbatan mm haligi -hmm. munosabati <coughs> manfaatlari haqida gapirdik endi mm -hmm. o'zbekistonga xitoy xalq respublikasiga boradigan bo'lsak bugungi kunda o'zbekiston bilan uh, agar xitoy xalq respublikasi o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikni oladigan bo'lsak umumiy uh, tashqi iqtisodiy faoliyatimizni yigirma besh foizi xitoyga deyarli teng bo'ladi endi importimizni ichida asosan ko'rishimiz mumkin uh, mashina va uh, mashinasozlik dastgohlari uh, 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 eksportimizda asosan bu gaz va tekstil sanoatini mahsulotlari biz hmm. xitoyga eksport qilamiz endi bundoq qaraganda bu gaz kimyo mahsulotlari kechirasiz mashinasozlik va kimyo mahsulotlari sanoat mahsulotlari xitoydan olib kelayotgan mahsulotlar ichida to'qson bir foizni tashkil etadi endi hmm. bundan biza xursand bo'lishimiz mumkin chunki bu ishlab chiqarish vositalari bo'lgandan keyin ya'ni bizni ishlab chiqarish potensialimizni keskin oshiradi degani yo'q bunga de khursa, juda xursand bo'lishimizga sal vaqtliroq chunki bu mashina va asbob uskunalar ichida iste'mol mashinalari ya'ni bugungi kunda juda katta miqdorda import qilinayotgan elektr hmm. elektromobillar elektromobillar elektr mashinalar asosiy qismda o'tiribdi va ularni hajmi va umumiy ulushi borgan sari ortib boryapti ya'ni iste'molga qaratilgan mashnutazlik mashinalari uh, ko'payyapti bu birozgina bizni xavotirlantiradigan tendensiya chunki uh, biz o'zimizni ichki bozorimizda uzdev motorsga um, raqobat yaratibgina qolmay uh, balki iste'mol ishlab chiqarish ishlab chiqarish potensialini oshirish o'rniga iste'molga bo'lgan ishtahani oshiryapmiz Hmm. bu bizni tashqi savdoimizda xitoy bilan tasqi savdomizdagi ma'lum bir masalalarki ularni biz qayta ko'rib chiqishimiz kerak umuman olganda bu tashqi savdodagi aloqalar juda yam stabil rivojlanyapti va keskin keskin pozitiv ravishda rivojlanyapti buni olqishlash kerak bugungi kunda endi biz uchun juda judayam ahamiyatli bo'lgan xitoy xalq respublikasida to'rtta bir asosiy masalalar bor <laughs> asosiy masalalar bu uh, xitoy xalq respublikasi yordamida o'zbekiston orqali janub va uh, kechirasiz uh, g'arb va sharq o'rtasidagi uh, savdo aloqalarini asosiy logistik marshrutlarini qo'llab quvvatlash tranzit yo'lagi tranzit yo'laklarini rivojlantirish bu asosan o'shaна uh, xitoydan um, qirg'iziston va o'zbekiston orqali o'tadigan uh, temir yo'llari haqida gap ketyapti ikkinchi yo'nalish bu xitoy xalq respublikasini kambag'allik sirtmog'idan chiqib ketishda katta tajribasini o'rganib buni o'zbekistonda jalb qilish masalalari. uchinchisi demak xitoyda ichki bozorni qoniqtirish va shu asosda raqobatbardosh haligi tadbirkorlar sinfini yaratishda xitoy tajribasi biz uchun juda katta ahamiyatga ega va yana bitta yo'nalish xitoydagi eksport import sharoitlarida standartlashtirish e, normativlarini yo'lga qo'yish va ularni e, hayotda tez tez hal qilish masalalari biz ham buni o'rtaga e, qo'yamiz va e, bizni o'zimizni sanoat potensialimizni rivojlantirishda xitoyda bo'lgan ilmiy tekshirish va ilmiy haligi tajriba institut tadqiqot institutlarini rivojlantirish jarayonlarini o'rganib chiqish va o'zbekistonda tadqiq qilish masalalari ketyapti va bu masalalar o'ylaymanki prezidentimizning kun tartibida si raisi bilan kun tartibiga chiqadigan chiqadia masalalardan biri ho'p mana shu kambag'allikni qisqartirish masalasida xitoy tajribasi dedingiz o'tgan yildan boshlab ayni shu tajribani o'zbekistonga tadbiq etilyaptida mana shu kambag'allikni qisqartirish borasida xitoy tajribasi bizga qanchalik qo'l keladi va u bizni bizn, sharoitimizga bizn, qanchalik mos tushadi endi bu uh, kambag'allikni uh, aytaylik qisqartirish masalasida yoki uni yengish masalasida xitoyda bir nechta uh, haligi bo'lakli va uh, sloy deydimi haligi nima hmm. deydi Iı, bir bir ustiga bir qamashgan sharoitlar bo'lgan siyosatlar bo'lgan buni eng katta qismi tug'ishni chegaralash bo'lgan xitoyda bizga butunlay to'g'ri kelmaydigan bu haligi siyosat bo'lgani uchun buni biz albatta uni qo'llay olmaymiz o'zbekiston sharoitida lekin xitoyda yana bitta muhim narsalardan biri ıı, mayda o'rta tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash bo'lgan bu eng katta drayver bo'lgan xitoyda chunki mayda va o'rta tadbirkorlik eng ko'p ishchi o'rinlarini yaratadi va aholini um, kambag'allik sirtmog'idan chiqib en ketishga eng katta bir yordam bo'ladi mm -hmm. bu birinchi yo'nalish ikkinchi yo'nalish xitoyda ana shu mayda va o'rta o'rtamay ya'ni kechirasiz keng aholi qatlamlarini oliy va o'rta ma'lumot olishiga katta sharoitlar yaratib bergan va uchinchi yo'nalishi bu xalqni aytaylik sog'liqni saqlash sistemasiga juda katta investitsiyalar kiritilgan mana shu tajribalarni biz o'zbekistonda qo'llab quvvatlaymiz bu qismini chunki eng katta gap mayda va o'rta tadbirkorlikka sharoit yaratib ularni raqobatbardosh qilish mana shu boradagi qilingan ishlarni hammasi o'zbekiston uchun biz uchun juda bir alohida yaxshi tajriba bo'ladi baribir tajribani olgan bilan shundoq o'sha formal formulani olib kelgan bilan uni baribir hayotga tadbiq qilishda baribir farq bo'ladida albatta albatta chunki o'zimizdagi narsaga ko'p bog'liq o'zimizdagi misol uchun uni o'sha hayotga tadbiq etishga eng asosiy e'tibor qaratish kera agar shunday formulani olib kelib shu ishni qilishimiz kerak ekan deb qo'ysada boshqa odamlar boshqacha ish qilsa endi manimcha u narsa o'xshamasa kerak gapiniz to'g'ri chunki bizda afsuski tadbirkorlikni qo'llab quvvatlashda fragmentar ishlar juda yam ko'p mayda mayda aytaylik tadbirkorlarga berilgan qulayliklar haligi nima deydi berilgan imtiyozlar juda yam ko'pu lekin eng asosiy imtiyoz ikkita narsaga qaratilgan bo'lishi kerak bu Um, ma'lum darajadagi vach qattiq cheklangan soliq uh, siyosatidagi soliq darajasi man o'ylaymanki umumiy oborotni besh foizdan oshmaydigan qiladi qilib agar shu darajaga erisha olsa kichik va o'rta biznes uchun biz uchun juda katta bu yutuq bo'ladi eng birinchi masala ikkinchi masala uh, tadbirkorlar tadbirkorlik faoliyatini yuritish uchun arzon va uzoq uzoq muddatli kredit relarni yetkazib berish demak uning uchun arzon va uzoq muddatli kredit kreditrelarn manbasini yaratishimiz kerak va bu bu sohada ham bizda hozir ishlar olib borilyapti shu agar ikkita masalani hal qilsak kichik va o'rta biznes haqida boshqa qayg'urmasak ham bo'ladi bugungi kunda xitoy baribir <laughs> o'zbekistonga investitsiya kiritayotgan eng katta davlatlardan birida xitoy mana shu o'zbekistonga qaysi sohalarga ko'proq investitsiya jalb kirgizyapti va ularni ulushi qanday eng birinchi soha albatta energetika chunki bizda energetikani rivojlantirish va energetika samaradorligini ishlatishga juda yam katta e'tibor berilyapti xitoy xalq respublikasi ham demak bunga imkoniyati bor o'z tajribasidan <imitation> kelib chiqib va aytish kerakki xitoy injenerlarini bu sohadagi yondashuvi boshqalardan keskin farq qiladi boshqalar masalan bizga ko'pchilik haligi g'arb texnologiyalarini asoslangan qora noan'anaviy energetik manbalarni rivojlantirish ya'ni quyosh yoki shamol hmm. energetikasi ko'proq urg'u berishni nazarda tutsa e, xitoy injenerlari aytadiki ha bular kerak lekin bular doim hali doim ishlab bermaydi masalan kechasi bilan kunduz farq qiladi yoki shamol bilan bo'lgan bo'lmagan farq qiladi. shamollar o'zgarib turadi o'zgarib turadi yo'nalishi mana shu vaqtlarda ulardagi um, uh, ya'ni energetikani ishlab chiqarish qobiliyatiga keskin tushgan vaqtda o'zingizlarda Um, gaz yoki boshqa um, an'anaviy uh, energiya usullaridan energiya uh, energi manbalaridan foydalanish juda yam kerak bo'ladi bularni esdan chiqarish kerak emas degan hmm. bir haligi uh, sal kayfiyatlarni joyiga qo'yadigan bir g'oyani hmm. e, aytishadi juda yam to'g'ri mani nuqtai nazarimdan va yana ikkinchisi uh, bular berayotgan maslahatlarni ko'pini eshitsak biz bilamizki hozirgi an'anaviy sohalardagi bo'lgan e'tiborni hech qachon tushirish kerak emas ya'ni gaz energetikasi va bir qisman ko'mir energetikasi va ayniqsa suv energetikasiga katta e'tibor berishimiz kerakligimizga ular ko'p ta'kidlashadi bu haligi bunday yondashuv bizga juda judayam haligi to'g'ri keladigan yondashuv ikkinchi soha bu qishloq xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha judayam katta investitsiyalar qilinadi bu demak qishloq xo'jaligi kimyosi qishloq xo'jaligi agrotexnik qoidalari sug'orish qoidalari va hokazo va hokazo bu sohada ham xitoy tomonidan investitsiyalar ko'p qilinadi va uchinchisi farmatsevtika va sog'liqni saqlash yo'nalishilar asosiy investitsiyalar gapingiz boshida aytib o'tdingiz ya'ni o'sha yaqin sharqdagi boshlangan mojaro butun bir tartibotni o'zgartirib yubordi dunyodagi tartibotni o'zgartirib yubordi va hozirgi o'sha yaqin qizil dengizda xuslarni qilayotgan ishlari o'sha qizil dengizda o'sha neft tankerlari yokida boshqa bir davlatlarni kemalariga zarbalar berishi bugungi kundagi dengiz yo'llariga bo'lgan qandaydir qiziqishni sal tushirib qo'ydida va quruqlik yo'llariga e'tiborni kuchaytirdi mana shu e'tiborni kuchayishi markaziy osiyoda o'sha o'tadigan van bil van rod loyihasiga e'tiborni kuchaytiradimi misol uchun siz mana uh, xitoy qirg'iziston o'zbekiston uh, mana shu temir yo'l uh, loyihasini istiqbolini qanday ko'rasiz endi bir kamar bir yo'l yo'nalishi xitoy tomonidan e'lon qilingan mana o'n yildan oshdi bu yo'nalish judayam katta ahamiyatga ega lekin bir kamar bir yo'l yo'nalishida xitoy asosan o'zini uh, iqtisodiyotini yevropa bilan bog'lashga qiziqadi va uh, global uh, global uh, ma'nodagi janub bilan bog'lashga qiziqadi bu ya'ni afrika va boshqa mamlakatlar bilan va janubiy hmm. e, amerika bilan endi bu ma'noda xitoy uchun qaysi yo'llar juda quruq yo'llar to'g'risida gapiradigan bo'lsak qaysi yo'llar juda judayam kerakli deb de gapiradigan bo'lsak albatta bu xitoydan pokistonga va pokistondan eronga o'tadigan hmm. ya'ni tor tor yo'nalishlik tor yo'laklik temir yo'llari ahamiyatga ega bugungi kunda xitoy o'zining qismini to'la bitirib pokistoni hududiga kirdi endi pokistonni hududidan eron hududigacha tor yo'lakli temir yo'lni o'tkazishga tayyor bu xitoy uchun eng katta haligi loyihalardan bittasi va eng muhim loyihalardan bittasi ya'ni xitoyni agar sharqni oladigan bo'lsa g'arb bilan bog'laydigan chunki bilasiz xitoy xalq respublikasi ikki yil avval eron respublikasi bilan 25 besh yillik strategik shartnomaga qo'l qo'ygan va unda judayam ko'p yo'nalishlar bor va eng muhimi mana shu erondagi tabiiy resurslarni tashishga imkoniyat bo'lishi uchun buto tor yo'lakli temir yo'l yo'nalishlari juda katta ahamiyatga ega ikkinchisi albatta qozog'iston orqali o'rta yo'l deyiladi bu demakoy kaspiyga chiqib kaspiydan shimolga demak rossiya tomonga yurish kaspiydan janubga eron tomonga yurish va kaspiydan to'g'ridan to'g'ri ozarbayjon va turkiyaga chiqish bu ham yo'nalish ya'ni xitoy o'zini logistika yo'llarini quruqlik yo'llarini juda katta diversifikatsiya qilishga bel bog'lagan va uni samarali amalga oshiryapti endi xusiylar masalaiga keladigan bo'lsak o'ylaymanki xitoy xalq respublikasi xususiylar bilan ularga ta'zyiq o'tkazish bu bo'lsada xitoyning iqtisodiy siyosiy manfaatlarini himoyalashga qurbi yetadi yaqin sharqda va bugungi kunda xitoy kemalari uchun o'sha qizil dengizdan o'tib o'rta dengizga o'tishsuash kanali orqaliunaqa xavf yo'q bu xavf aksincha g'arb mamlakatbirinchi navbatda isroil va aqsh angliya uchun xavfli bor endi agar yana bir e, geosiyosiy bir nimalarga qaraydigan bo'lsak xitoy uchun xitoy uchun bugungi kunda eng katta qiziqish pokiston bilan eron chunki pokiston hududidan eronga o'tadi va buning uchun o'sha yaqindagi belujiston bilan bo'lgan mojarolar bjuiton bilan bo'lgan mojarolar xitoy uchun bugungi kunda eng katta ahamiyatga ega buni tezda hal qilib xitoy o'zining temir yo'li uchun xavfsiz bo'lgan muhitni yaratish hududni yaratish kerak mana shu ikkita demak boya aytib o'tdizku ikkita logistik yo'l bu markaziy osiyodan o'tuvchi yo'laklarni bir anaqasini tushirib qo'ymasmikan saviyasini albatta tushiradi shuning uchun ham buni to'g'ri tushunishimiz kerak va tan olishimiz kerak xitoy uchun bu birinchi prioritet emas bu biz uchun prioritet juda ham katta bizga kerak biz ə, bu ma'noda qozog'iston va pokiston bilan raqobatdamiz demakki biz shunday sharoitlarni taklif qilishimiz kerakki b shunday bir e, fikr yuritishimiz kerakki bu fikr yuritishimiz va sharoitlarimiz xitoy uchun qandaydir bir haligi manfaatliroq bo'lishi e, kerak uni to'g'ri tushunish kerak mintaqada hamma raqobatda bo'ladi investitsiyahu hamma raqobatda xitoy o'zbekiston manfaati uchun o'zini manfaatlaridan kechmaydi hech qachon <laughs> birinchi navbatda o'zini manfaatini o'ylaydi birinchi bu hech qaysi mamlakatni manfaati deb o'zini manfaatidan kechmaydi xitoy o'zini yuz yillik ikki yuz yillik manfaatidan o'ylab ish tutadi <laughs> mana shu joyda bitta savol tug'iladida ko'pchilik mana dunyo baribir xitoy dunyoni ikkinchi raqamli iqtisodiyoti u bilan yaqinlashishimizni o'ziga yarasha ijobiy tomonlari ko'p lekin ayrim iqtisodchilar iqtisodiy tahlilchilar fikr bildirishyaptiki xitoyga bu darajadagi iqtisodiy qaramlik u bilan bu darajada iqtisodiy integratsiyalashish kun kelib siyosiy nima desa bo'ladi qaramlikni ham vujudga keltirishi mumkin degan savollarni ham berishyaptida shunga siz qanday qaraysiz faktlarga murojaat qilsak bugungi kunda aytilganki uch millionga yaqin bizni doimiy vatandoshlarimiz rossiyada <laughs> ularni ko'pchiligi allaqachon rossiya grajdanlari bo'lib bo'lgan bu <laughs> iqtisodiy siyosiy qaramlikni bitta turi emasmi bunga e'tibor berilmaydida bizda boshqa narsalarga e'tibor berildi ya'ni haligi gipotetik bir nima kartina <laughs> oldimizga kelib turib gipoteza qilib turib shu gipotezadan kelib chiqamiz faktlar bilan gaplashadigan bo'lsak yana bir marta aytamanki xitoy o'zining bir necha yuz yillik manfaatlaridan kelib chiqib ish tutadi bugungi kunda Xitoy xaritasida o'zbekiston degan mamlakat juda ham kichkina rol o'ynadi o'ziga ming haligi bizning tarixiy nimamiz bo'lgani bilan lekin na resurslar jihatidan na bir haligi kelajakdagi uni xitoy xalq Respublikasining haligi katta bir geosiyosiy uh, maqsadlarida o'zbekistonni juda bir haligi boshqalarga nisbatan bo'rtib chiqadigan roli yo'q <coughs> demakki bunday qaramlik yoki bir nimaga haligi bir shoshishga bizda o'rin yo'q <coughs> shoshib bir xulosa qilishga endi har bitta yirik millat bor ana xitoyda xitoyda xan deb oladigan <coughs> bo'lsak boshqa maydaroq millatlarni yillar o'tib davomida baribir assimilyatsiya qilib boradi bu xitoy tarixini besh minglik sakkiz minglik tarixida bu doim bo'lib kelgan narsa demakki bara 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 bir yirik yirik millatlar maydaroq millatlarni borgan sari assimilyatsiya qilib boradi bu tarixiy voqelik bundan chetga chiqib bo'lmaydi endi buni yaxshimi yomonmi degan narsa bu ham haligi umumiy savol gipotetik savol yaxshimi yomonmi lekin tarixiy voqelik demak sizningcha xitoy uchun o'zbekiston unchalik katta ahamiyatga ega emas endi haligi aytyapmanku bir o'zini maqsadidan kechib turib bir o'zbekiston uchun bir narsa qilishga xitoyda hech qanaqa hojat ham yo'q ehtiyoj ham yo'q e, xitoyning geopolitik geosiyosiy maqsadlari bugungi kunda yaqin sharqdagi tinchlikka erishish va u orqali global janubga e, o'zini bo'lgan ta'sirini oshirish va buning uchun eng birinchi prioritet xitoy uchun e, pokiston va erondagi tinchlik va yaqin sharqdagi tinchlik o'zbekistondagi bugungi kundagi markaziy osiyod tinchlik xitoy uchun juda ham muhim va bu tinchlikni buzilmasligiga xitoy uh, juda yam katta harakat qiladi demak xitoyga ishonsak bo'ladi ishonsak bo'ladi